Assalomu alaykum. Zemisa Ahmedova men. Psixolog FM onlayn radiosi uchun bugun yana audio psixologiya trening tayyorladim. Bu trening bolalaringiz bilan suhbatlashish deb nomlanadi. Umuman olganda bola bilan suhbatlashish, farzand bilan suhbatlashish juda katta-katta ilm hisob. Farzandingizga agar kuning qanaqa o'tdi, o'rtog'ing nima dedi, maktabda necha baho olding, ustozing qanaqa gapirdi, ko'chada kimni ko'rding desiz, bu xuddi biz siz tergovchiga o'xshaysiz, sudyaga o'xshaysiz, prokurorga o'xshaysiz. Bola o'zini shunaqa his qiladi va noto'g'ri gapirib qo'ymaslik kerak deb to'g'ri gapni, qizga yoqadigan gapni aytadi, yoqmaydigan gapni yashiradi. Agar siz farzandingizga savol berganda, "Eplo oldingmi? Qila oldingmi? Yo sen aldab qo'ydingmi? Yoki lapashang bu o'tirdingmi?" desiz, u sizga yana yolg'on gapiradi. Va o'zini qila olgan joyini gapirib, qila olmagan joylarini ayt. Agar farzandingizga, "U senga yaxshimidi? U nima uchun unaqa qila oldi, sen eplay olmading?" desiz, o'zini boshqalarga solishtiradi va yana sizga bir aldovnomalar top. Ya'ni o'qituvchi unga yaxshiroq muomala qildi, menga yaxshiroq muomala qilmadi. U nimagadir yaxshiroq ruchka deb yozdi. Men yaxshiroq ruchkada yozmadim. Chunki sizning munosabatingiz, savollaringiz shuni talab qilgan edi. Unda nima qilish kerak? Umuman olganda, bola bilan suhbatlashish jarayoni bir uch xil bo'lishi mumkin. Tepadan pastga, ya'ni siz tayziq o'tkazuvchi, prokuror, sudya, tergovchi sifatida bo'lasiz va bola o'zini tergalayotganligini his qilib faqat sizga kerak gaplarni gapiradi. Kerak gap topolmasa yolg'on qo'shib aytadi. Teng-teng, ya'ni siz onasiz, lekin uni fikrini eshituvchi sifatida uni fikrini bir qadrlaydigan, o'sha fikrlarini, gaplarini ichidagi hammasini tushuna oladigan insonga aylanasiz. Va bola bu gaplarni gapirayotganda yengilganini, eplay olmaganini ham aytib bersa, ota-onasidan yechim topa oladi. Qaysi joyda xato qilganini, qaysi joyda eplay olmaganini aytsa, ota-onasi to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Mana shu yerda shunday qilganligini, men bu yerda kuchli inson bo'la olganini, men bu joyda nimanidir tushunmaganligini ota-ona farzandini tushunishi oqibatida to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Va uchinchisi pastdan munosabat qilish, ya'ni yalinish. Sen ki, maşa ovqatni yeyolmasan, men qiynalib qolaman. Men ki o'ylab yuraman-ku, meni bolam qanday qildi, boshalanib qolmadimmi deb. Bu munosabat yalinuvchi pastdan munosabat. Bunda bola o'zini qandaydir bir kuchga ega ekanligini, sizni yalinishga majbur qilganligini his qilib qo'yadi. Va ota-ona sifatida ham do'st bo'lish mumkinmi? Ota-ona sifatida ota-ona rolida qolganligingiz muhim, ammo farzandingiz ota-onasi farzandini tushunayotganligini, uni boricha qayta qila olmadi, qayta bilmasdan kimdir urib qo'ydi, qaytadir bilmasdan kimdir ruchkasini olib qo'ydi, qaytadir yolg'on gapirib qo'ydi. Uni hammasini aytib berganda ota-ona endi buni qanday to'g'rilaysan? Ya'ni o'rtog'inga borib kechirim so'ra olasan, ruchkani qaytarib bera olasan, urgan o'rtog'ingni oldiga borib uzr so'ray olasan. Bu bunday qilishingga nimalar senga yetishmaydi degan bir suhbat qilishi kerak. Keling, o'sha savollarni bir bloklarga bo'lib sizlarga tushuntirib beraman. Bugungi kuningda eng qiziq voqea nima edi? Bugun kun bo'yi nima yangilik top, qanaqa yangilik o'rgan. Bugun seni bir jilmayishga, xursand bo'lishingga sabab bo'lgan narsa nima edi? Bugun bir qo'pol narsani kimda ko'rib qoldi? O'zing ham bir qo'pol narsa qilib qo'ymadingmi? Bugun seni taajjubga solgan, ajablantirgan, bir o'rganishingga sababchi bo'lgan narsa nima bo'ldi? Sen kimgadir bugun yordam bera oldingmi? Bugun sen o'zingga yordam berdingmi? Qaysi hollarda o'zingga yordam berishing kerak va bugun qanaqa qilib o'zingga yordam bera olding? Bugun o'zingga yordam bera olmagan voqea bo'ldimi? Bugun o'zingdan faxrlandingmi? Nima uchun o'zingdan faxrlanding? O'zing uchun qanaqa yaxshilik qilding? Nimadan bugun xafa bo'l, nimadan bugun g'amga tush? Bugun sen tushunmagan, senga tushunish qiyin bo'lgan voqea nima edi? Bugun o'rtoqlaring bilan nimalarni
gaplasha oldik. Qanaqa o'yinlar o'ynadi? Bugun ovqatlanayotganda sani ichingdan nimalar o'tdi? Shu ovqatlanayotgan paytda nimalarni aytib berging? Kim bilan o'rtoqlashishni xohlading? Kim bilan qaysi o'rtoqlaring bilan uzoqlashishni xohlading? O'rtoqchilikdan voz kechishni xohlading. Nima uchun taqa qilging keldi? Senga qarshi bo'lgan bironta o'rtog'ingni qaysi gaplari senga yoqmadi? Sening o'qituvchilaring ichida qaysi qanaqa gaplari senga juda yaxshi ta'sir? Qaysi ustozlaring qaysi gaplari seni qiynab qo'ydi? Nimaga qiynadi? Agar sen bir kun o'qituvchi bo'lganingda, bugun o'quvchilaring nimani aytgan bo'lardi? Bugun sen bir kun ota-ona bo'lganingda, ota-onangga nima degan bo'lardi? Agar nohaqlik bo'lganida, sen o'sha nohaqlikka qanaqa qilib munosabat bildirgan? O'zing nohaqlik qilib qo'yganingda nima qilgan bo'lar? Bugun kimlar bilan suhbatlashging? Bugun nimalarni hayotingda o'zgartirging? Sen o'zing uchun bugun qanaqa sovg'a qilging? Sen ota-onang uchun qanaqa sovg'a qilging kel? Insonni qalbiga yoqadigan, o'zingga yoqadigan bir sovg'a bera olasan. Bu nimalardan iborat? Bugungi savollar mana shulardan iborat. Bola bilan suhbat va bolalarni fantaziyasini rivojlantirish, farzandni o'zini ichki dunyosidagi savollarga javob berishni rivojlantirish, dunyo haqidagi fikrlarini rivojlantirish, kelajak haqidagi fikrlarini rivojlantirish, voqea hodisalarga munosabatini rivojlantirish haqidagi keyingi audio javoblarni yana tayyorlab sizlarga taqdim etib, psixolog onlayn FM radio kanaliga ulan va psixologik treningdan foydalan. Bugun sizga yana bitta katta imkon. Mana shu audio boshqa farzandi bor do'stlaringizga, yor birodarlar, qarindoshlaringizga yuborsangiz juda katta sovg'a. Rahmat. Assalomu alaykum. Psixolog FM onlayn radiosi uchun Zebinza Ahmedovaman. Farzandingiz bilan suhbatlashish qoidalari audio psixologik treningini bugun ikkinchi ma'ruzasi. Bunda shu farzand bilan suhbatlashishda savollar ber, to'g'ri savol berish qoidalari haqida gap. Oldingi ma'ruzada eslatib o'tganimdek, savollar ochiq va yopiq savollarga bo'linadi. Ochiq savollar bular farzandni o'ylashga, siz bilan munosabat qilishga, emotsiyasini, hissiyotlarini ochib berishga, noto'g'ri bo'lsa qo'llab-quvvatlash kutishga, to'g'ri bo'lsa o'shani to'g'riligini tasdiq olishga xizmat qiladigan savollarni ochiq savollar deb ataymiz. Yopiq savollar boladan tergov, savolga javob, ya'ni qanaqa savolga javob. Nima bo'ldi, nima qo'ydi, keyin nima bo'ldi, nima uchun bunaqa bo'ldi degan savollarga javob bo'lsa, bular yopiq savollar deyiladi. Yopiq savollar ko'pincha ha, yo'q degan javob bilan va sizni qoniqtiradigan, sizga hozir nima kerak, o'sha gapni aytmasa bola biladiki sizdan yaxshilik kutmaydi. Ana o'sha savollarga javob berganida bola xuddi sizni tergovingizdan qochib qoladi. Ya'ni suhbatlashgisi kelmaydi, tezroq sizdan uzoqlashgisi keladi. Lekin men sizga o'rgatadigan savollar esa farzandni sizga mehrli bo'lishga, farzand sizga ishona olishiga olib keladi. Bu savollarni o'rgatar ekanman, savollarni eshitayotganingizda bola ichki dunyosidagi bir savollar, qo'rquvlar, eplolmagan ojiz holatlari yoki u o'zidan xursand bo'lib ketgan holatlarni aytganda uni tushunishga harakat qiling. Ya'ni zo'rsan, aqllisan, zo'r qilibsan, boplab qo'yibsan deganingiz bu farzandni kibrlanishga olib keladi. Agar shunaqa ham bo'lasan, nemunaqa landavurlik qilding, nima yeplolmaysan deganingiz bolani sinishiga olib keladi. Faqatgina bu holatlarda nima qilganingda to'g'ri bo'lardi deb o'ylaysan. Men o'zimni fikrimda aytsam, o'sha fikrdan kelib chiqib bir yo'l topsakchi degan farzandingiz bilan fikrlar almashuvingizgina uni sizga qalban do'stlashishiga olib keling. Bugun farzandingiz bilan savol javobni farzandingizga bog'liq bo'lgan savol javoblardan boshlang. Mana o'g'lim yoki qizim, o'zingda nimalar yo'q, nimalar yoqmaydi? Masalan, 5 ta so'zni o'zing haqingda aytadigan bo'l. Qaysi so'zlar tanlagan bo'l? Sen istagan, sen xohlagan bir
o'zingga aylanishing uchun senga nimalar yetishmaydi? Qaysi insonlarni o'zingga do'st qilishni xohlaysan? U insonlar qanaqa deb o'ylaysan? Agar senga bir imkoniyat berilganda kimga aylanging kelar? O'sha imkoniyat nima? Masalan, sen bir super qahramon bo'lganingda qaysi kuch bilan, qaysi kuchga ega bo'lishni xohlagan bo'lar? Ashu kuchni qanaqa qilib topa olishsan? Nima deb o'ylaysan? Agar biron joyga borgin kelganida, bu joy qaysi? Sening orzular mamlakati bo'lganida, mana shu dunyoda bir orzular mamlakati bo'lganida, ana shu orzular mamlakatiga nima deb nom bergan bo'lar? Qaysi ovozlar senga yoqadi? Seni tushunishlari uchun nimalar kerak? Seni tushunishlari nima degani? Senga ya eng yaxshi maqtov yoki senga eng yaxshi yoqimli so'z nimalardan iborat? Men senlab gapiryapman va nimagadir farzandni sizlagim keling. Farzandingizga bugun siz deb gapira. Bugun sizlash uyalmay. Keling farzand, bugun sizni bugun nimalar baxtli? Bugun siz uchun bayram bo'lishini xohlasangiz, nimalarni xohlagan bo'lar? Ana shu bayramning ichida o'zingizni qanaqa his qilardingiz? Shu bayramni tashkillashtirish sizni o'zingizni zimmangizda bo'lsa, buni qanaqa qilib uyushtirar va bunga nimalar kerak siz? Siz boshqa odamlarga yordam bermoqchi bo'lsa, ana shu kuch sizda bormi? Orzu umid nima degan? Men ona sifatida, ota sifatida orzu qilsam, nimalarni orzu qilaman? Qanaqa menga maslahat berasiz? Sizni nima yig'latgan bo'ladi? Sizni nima qo'rqitgan bo'ladi? Sizni nima qiynagan bo'ladi? Masalan, siz bir baxtli insonga aylanib qolganingiz, ana shu baxtli inson sifatlari qanaqa? Nimadan bugun faxrlangiz? Siz katta inson bo'lganingizda nimalarga ega bo'lgan bo'lasiz? Bugun o'sha narsani qayerdan qanaqa qilib topishingiz mumkin? Men bunda sizga qanaqa qilib yordam 3 yildan keyin o'zingizni qanaqa qilib ko'rishni xohlaysiz? Unga men qanaqa yordam berishim? Dunyodagi eng baxtli inson nima degan? Ana shu insonga men aylanishim, otam nimalar qilishim yoki siz aylanishingiz nimalar qilishingiz? Agar siz kitob yozganingizda nima haqida kitob yozgan bo'lasiz? Men bugun kayfiyatim yaxshi bo'lishi uchun nima qila qilishim yoki siz bugun kayfiyatingiz yaxshi nimalar qilishingiz kerak? Mana farzingizni ichki dunyosini rivojlantiruvchi savol. Bu savolga javob uzoq vaqt ajrata olasiz. Jahlingiz chiqib, miyangiz boshqa narsani o'ylamasdan tun diqqatingizni farzandingizni gaplariga e'tibor bera olasiz. Farzandingizga bugun bir meni jonim deganda ana shu joningizni bir qismi, umringizni bir qismi ajratib, uning savollaringizga javob oxirigacha tinglashgan. Bir kunmas bir kun farzand xuddi sizga shu savol va sizni hech qachon buzib unut. Hayotni davomida unutish va unutilmas sovg'a bering bugun. Yaqin mana shu audio biron bir sizga yaqin bo'lgan inson. Zemiz Ahmedovaman, psixolog FM onlayn radiosi uchun ikkinchi ma'ruza va bu haqda yana suhbatlashish keyingi ma'ruza.